yurgan yoningdan ketgim kelmas aydan cho'milib sanatilgan mast aylading sarmast aylading mening yurakimga ishqni joylading mast aylading sarmast aylading mening yurakimga ishqni joylading Salomat bo'linglar. Qaranglarki, dunyoning eng chiroyli gullari sizsiz. Gullasin, shirin turmush omon bo'lsin har biringizni. Ottani aziz boshingiz, aziz ota-onalarimiz deb poeziya kechamizni azizlar do'stlar bilan davom etamiz. Azizlarim, bugun Tamannodek go'zal qizimizga boshlanayotgan yangi hayotingizni sahifasi muhabbatga, sadoqatga, ishq-u ishonchga limonim bo'lsin deb to'yni to'yga o'xshatgan kuyovjo'ralar, qolaversa 11 yil bir sinfda o'qigan, bir havodan nafas olgan
bir mayizni 40 ta bo'lishib yegan sinfdon sirdosh dugonalari to'ylaringiz muborak bo'lsin, Behrozbekdek yoringiz muborak bo'lsin deb qadam ranjida qildilar. Demak, mamnuniyat bilan davramizga kuyov navkarlar nomidan Iftixorbekni dugonalari, ya'ni oqshomimiz qirolichasi, malikasi tomonona latofatga boy dugonalardan Rayhonaxon, qolaversa sinfdosh do'stlari nomidan Diyorbekni mamnuniyat bilan davramizga marhabo aylaymiz. Nomi chiqqan go'zal qizlarimiz, o'ktam o'g'lonlarimiz, vatanimiz posbonlari kelinglar. Iftixorbek, Diyorbek, Rayhona, mana kelamiz.